Buxoroda Garri Potter o'quv markazi borligi haqida bilasizmi? Ushbu o'quv markazida barcha til kurslari: ingliz tili, rus tili, turk tili, nemis tili va barcha til kurslariga milliy sertifikatga ega bo'lasiz. Hattoki kimyo va biologiya DTMga tayyorlov, milliy sertifikatga tayyorlov kurslari mavjud. Bu o'quv markazida hattoki farzandlaringizni ham qo'yishingiz mumkin. Darslar qiziqarli bo'ladi va farzandingiz maza qilib o'qiydi. Endi tibbiyot oliygohlarida o'qish yoki xususiy institutlardan davlat institutlariga perevod qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol Garri Potter o'quv markaziga murojaat qilishingiz mumkin. Chet elga yuborish, hattoki konsalting firmasi, Koreya deysizmi, Germaniyami, vizami, barchasini olib beramiz. Batafsil ma'lumot uchun yoki kursga yozilish uchun pastdagi nomerlarga murojaat qiling.